Assalomu alaykum aziz talabalar. Bugungi ma'ruzamizda maktabgacha yoshdagi bolalarda matematik tasavvurlarini shakllantirishda ta'limning asosiy didaktik tamoyillari haqida gapiramiz. Asosiy rejalarimiz maktabgacha yoshdagi bolalarda matematik tasavvurlarini shakllantirishda ta'limning asosiy didaktik prinsiplarini amalga oshirish. İkincisi matematika mashg'ulotlarini o'tkazishga qo'yiladigan metodik talablar, uchinchisi bolalarni maktabga tayyorlik darajasiga qo'yiladigan umumiy talablar, bolalar bog'chasining turli yosh guruhlarida mashg'ulotlarni o'tkazish metodikasi bo'lib hisoblanadi. Bugungi ma'ruzamizda eng asosiy adabiyotlar bizga umuman ma'ruzalarimizda fan dasturimizda eng asosiy bir keltirilgan asosiy adabiyot Bikbayevaning maktabgacha tarbiya yoshdagi bolalarda matematik tasavvurlarni shakllantirish degan asosiy darsligimiz 95 yilda chiqqan. Bu darslik nima? Lotin yozuviga o'girib elektron variantini internetda elit kutubxonasida ham ssilka qilib berganman. Modulga kirgan bo'lsalaringiz, agar ssilkaga kirsalaringiz elektron variantini shu asosiy adabiyotni chiqarib beradi. Qo'shimcha adabiyotlardan ham ma'ruzalarimizda foydalanamiz, internet saytlardan foydalanamiz. Endi asosan bizani ma'ruzamizda, bugungi ma'ruzamizda bolalarni elementar matematik tasavvurlarni shakllantirishda qanday didaktik prinsiplardan foydalanar ekanmiz. Birinchi asosiy prinsipimiz bu ilmiylik prinsipi bo'lib hisoblanadi. Ilmiylik prinsipi bog'chada, ya'ni maktabgacha yoshdagi bolalarda matematik tasavvurlarni shakllantirish mashg'ulotlarida turli xil tushunchalarni biz ularga o'rgatib boramiz. Ana shu tushunchalarni o'rgatishimizda hamma faktlarimiz ilmiylik asosida bo'lish kerak. Ya'ni biz ilmiylik to'g'risida gapiradiganmiz, birinchi navbatda berilayotgan bilimlar mazmuni ilm asosida tuzilgan bo'lishi kerak. Bu yerda misollar slaydda ko'rib o'tiribsiz. Masalan, turli xil faktlar, bir xil faktlar borki, 2 ga nima qo'ysak 5 degan tushunchalar ham bor. Buni turli xil yo'llar bilan isbotlab beradilar, lekin bu ilmiylik asosida qurilmagan bo'lib hisoblanadi. Ikkinchisi nazar va amaliyotning birlik prinsipi. Nazariya va amaliyotning birlik prinsipi bizga albatta o'tilayotgan har bir nazariy tushunchani, ma'lumotni bolalarga bergandan keyin uni amaliyotga qo'llab, mashqlar, misollar orqali, ya'ni ularga tushunarli qilib yetishga o'tish yo'li bilan bu prinsipni amalga oshiramiz. Haqiqatan ham yosh bolalarga har kuni ko'zi bilan ko'rib yurgan xonada, ko'chada, uydagi narsalar bilan bog'langan holda mashg'ulotlarni o'tishimiz kerak. Ya'ni bolalarga bilim berishda nazariy bilimlarni albatta amalda ko'rsatib, ularga tushunarli qilib o'tishimiz kerak bo'ladi. Amaliy uchinchisi albatta ko'rsatmalilik prinsipi. Bu prinsipdan ham bolalar bog'chasida juda ham keng foydalaniladi. Hamma mashg'ulotlarda ko'rgazmalilik, ko'rsatmalilik prinsipidan, chunki biz har bitta mashg'ulotda matematik tasavvurlarni tushuntirayotgan paytimizda bolalarda tushuncha hosil bo'lishi uchun ko'rgazmali qurollardan, ko'rgazmali materiallardan keng foydalanishimiz kerak. Matematikani o'qitishdan asosiy maqsadimiz bolalarda mantiqiy tafakkurni rivojlantirishdan iboratdir. Biroq matematikani o'qitish aniq fakt va obrazlarni ajratmasligi, aksincha har qanday masalani o'rganish shu aniq fakt va obrazlarni tekshirishdan boshlashi kerak. Ko'rsatmalilik o'quv materialini o'zlashtirishni osonlashtiradi, bilimni mustahkam bo'lishiga yordam beradi. To'rtinchisi bilimlarni o'zlashtirishda sistemalilik, ketma-ketlik va mustahkamlik prinsipi ekan. Albatta bolalarga matematika mashg'ulotlarida matematikani tushunchalarni, matematik tushunchalarni shakllantirayotgan paytimizda demak ketma-ketlikka, sistemalikka, ya'ni uzviylikka bog'lanishimiz kerak. Har bitta tushunchamizni, har bitta mashg'ulotga, ya'ni ularni mustahkamlab, keyingi yangi tushunchaga bog'lab, uzviylik darajasiga e'tibor berishimiz kerak. Matematikada materialni sistemali bayon etishning ahamiyati juda katta, chunki matematikada ayrim faktlar orasidagi mantiqiy bog'lanishlar faqat muhimdir. Puxta o'zlashtirish esa matematikada ayniqsa katta ahamiyatga egadir. Matematika tushunchasiga o'zaro shu qadar bog'langanki, demak, biz matematikada son, sanoq, kattalik, geometrik figuralar, atrof-muhit, vaqtni chamalashga doir bilim va malakalarni ularga o'rgatib boramiz. Bu tushunchalar hammasi bir-biriga sistemali, uzviy bog'langan holda ketma-ketlikda tushuntirib borishimiz kerak va shu tushunchalarni har mashg'ulotda mustahkamlab borishimiz kerak bo'ladi. Beshinchisi albatta individual yondashish, ravonlik prinsipi.
Bu prinsipten hem bohçada juda hem keng foydalanıladı. Bolların her bittesinin özünün yaş xüsusiyetine, yani kabiliyetlerine, psikolojisine hisobga olish kerak. Demek bu talablardan kelib çıkıp, matematikani o'qitish jarayonida ham bolalarga demak individual yondashib bolalarni tushunchalarini shakllantirib borishimiz kerak. Çünkü her bitta guruhda demak kichik guruh, katta guruh, o'rta guruh, maktabga tayyorlov guruhlariga ajratgan paytda bolalarni dunyoqarashi, yoshi, ya'ni o'sish jismoniy o'shalarni to'liq sog'lom bo'lib o'sha darajaga yetganligi inobatga olinib, her bitta guruhga bolalarimiz yoshiga qarab bo'linib chiqilgan. Shu uchun ham biz individual yondashish prinsipini amalga oshirayotgan paytda demak ular orqada qolayotgan bolalarga alohida e'tibor berishimiz kerak. Matematik tushunchalarni ularga tushuntirib, alohida ular bilan ishlasak agar mashg'ulotimiz samarali amalga oshirgan bo'ladi. Umuman matematik tasavvurlarni shakllantirish metodikasi deb aytibmiz. Metodika o'zi nima ekan? Metodika, metod, grekcha metodis so'zidan olingan bo'lib, aynan u yoki bu narsaga haqiqatga yo'l demakdir. Maqsadga erishish usuli tartibga solingan faoliyat ma'nolarini anglatadi. Metod tushunchasi pedagogika, psixologiya va xususiy metodikalarning asosiy tushunchalaridan biri bo'lib, turli pedagog va metodist olimlar tomonidan turlicha talqin qilingan. Maktabda ta'lim masalasida maktab ta'limiga tayyorlashga qo'yiladigan zamonaviy talablar umuman davlat talablarining vazifalari hozirgi kunda quyidagilar hisoblanadi. Maktabgacha yoshdagi bolalarning rivojlanishi, ta'lim tarbiyasi, mazmuni va sifatiga qo'yiladigan talablarni belgilash. Ikkinchisi, milliy, umuminsoniy, ma'naviy qadriyatlar asosida bolalarga ta'lim tarbiya berish, rivojlantirishning samarali shakllari va usullarini joriy etish. Ta'lim tarbiya jarayonida pedagogik va zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalanish, kadrlarni maqsadli va sifatli tayyorlash va ishlab chiqarishning samarali integratsiyasini amalga oshirishdan iborat. Mashg'ulotlarda, matematika mashg'ulotlarida quyidagi umumiy talablar qo'yilarkan. Birinchisi, har bir mashg'ulot albatta ma'lum bir maqsadni amalga oshirishga yo'naltirilgan bo'ladi. Demak, biz har bitta mashg'ulotda biror matematik tushunchani ular bolalarga tushuntirishimiz ni maqsad qilib qo'yishimiz kerak. Ikkinchisi, har bir mashg'ulot ta'lim tarbiya birligiga ega bo'lmoqli lozim. O'sha tushunchani tushuntirgan paytimizda bolalarga qanday tarbiyaviy tomonlari borligini ham aytib o'tamiz. Ta'lim bilan tarbiya hamma vaqt uzviy birlikda olib borilishi kerak. Uchinchisi, har bir mashg'ulot hayot bilan bog'langan bo'lmoqli lozim. Demak, bolalarimiz o'sha ko'zi ko'rib turgan, o'zi bilgan narsalarni ongiga tez singadi. Shu uchun biz harakat qilishimiz kerak. Har bitta mashg'ulotni demak, ularni o'zi bilan, hayoti bilan, ya'ni ko'cha-kuyda ko'rgan narsasi bilan o'sha mashg'ulot jarayonida bog'chadagi demak, ko'rgan o'sha tushunchalar, ko'rgazmalardan foydalanib, ularga tushunchalarni tushuntirib boramiz. Har bir mashg'ulotda xilma-xil metodlarda va usullardan, turli xil didaktik yo'llardan foydalanishimiz kerak. Demak, bolalarimiz juda ham qiziqib o'sha mashg'ulotga o'tirishlari uchun, ular tushunchalarini tez qabul qilishlari uchun biz xilma-xil metodlarni ijodkorlik bilan ularga o'ylab topib, tushuntirib olib borishimiz kerak bo'ladi. Har bir mashg'ulotda ajratilgan har bir daqiqani tejab, undan samarali foydalanishimiz kerak. Bilasizlarki, bolalar yosh guruhlarda, turli xil gruppalarda mashg'ulotlarni o'tish daqiqalari belgilangan. Qaysidir guruhga 20 minut, 25 minut, qaysidir kichik guruhda esa 10 minut, 15 minutdan boshlab mashg'ulotlar tashkil qilinadi. O'sha uchun ham biz har bitta daqiqani samarali tashkil qilib, ular oldindan rejalashtirib, demak bayonlashtirib, keyin ularga mashg'ulotlarni tashkil qilsak, demak ishimiz unumli bo'ladi. Har bir mashg'ulotda tarbiyasi va bolalarning faoliyat birligini ta'minlashimiz lozim. Demak, bolalarning har bittasini diqqat e'tiborini mashg'ulotga qaratishimiz lozim. Har bir mashg'ulotda bolalarning qunt bilan ishlashini ta'minlaydigan mustahkam intizom bo'lishi lozim. Demak, bolalarimiz uyun qaroq bo'ladi. Ularni joylashtirib, yana darsga jalb, mashg'ulotga jalb qilishimiz qiyinroq bo'ladi. Shu uchun ham biz shunday tartib intizom ularga o'rnatishimiz kerakki,
bollarını şu mashg'ulotda o'tirib maza qilib mashg'ulotni o'tishga bizga demak harakat qilishimiz kerak. Har bir mashg'ulotda bollarga beradigan tushunchalarimizni demak mustahkamlab olib borishimiz kerak. Ya'ni mashg'ulot oxirida o'tilgan tushunchani xulosalab mustahkamlab olishimiz kerak bo'ladi. Matematika mashg'ulotida qo'yiladigan didaktik talablar nimalardan iborat ekan? Metodik talablar nimalardan iborat ekan? Birinchisi, matematika mashg'ulotlarida son sanoq bo'limi bilan bir qatorda dasturning boshqa bo'limlarini ham rejalashtirish. Son sanoq bo'limdagi dastur vazifasi hamma mashg'ulotlarda ham asosiy o'rinni egallashi kerak. Eng asosiy bizga matematik tasavvurlarni shakllantirish metodikasida 5 ta bo'lim eng asosiy bo'limlardan bo'lib hisoblanadi. Eng asosiysi miqdor va sanoq, son sanoq bo'limi. Biz bu son sanoq bo'limini har birta mashg'ulotimizda ularni mashg'ulotimizning asosiy egzagi sifatida foydalanamiz. Demak, bollarga har mashg'ulotda son sanoq haqida tushunchalarni berib boramiz. İkincisi, her bir mashg'ulotda 2-3 darsni demak rejalashtirishimiz kerak. Birincisi yangi, keyingisi eski tushunchalar. Demak biz har bir mashg'ulotda o'tilgan mavzuni mustahkamlab, keyin yangi tushunchalarni ularga yetkazib boramiz. 6-8 mashg'ulotdan keyin albatta bolalarimizga takrorlash, mustahkamlash mashg'ulotlarini o'tkazib, umumlashtirishimiz kerak. 6-8 mashg'ulotda o'tilgan ma'lumotlarni bolalarga umumlashtirib berishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, 4-chi matematika mashg'ulotlarida eng asosiy o'rgatish usulida harakatli o'yin, didaktik o'yin usullari katta o'rin egallaydi. Har bir mashg'ulotda bizga qiziqarli bo'lishi uchun bolalarimizga turli xil o'yinlarni tashkil qilib, ularga matematik tushunchalarni shakllantirib boramiz. Matematika mashg'ulotlarida dastur mazmunini ko'rgazmali materiallar asosida bolalarga tushuntirib boriladi. Haqiqatan ham agar bolalarimizga har birta tushunchani tushuntirishga ko'rgazmali qurollardan keng foydalansak, bolalarimiz matematikani tez o'zlashtirib, ularda matematikaga bo'lgan qiziqish ortib boradi. Kichik va o'rta guruhlarda matematika mashg'ulotlarida tarbiyachi dastur mazmunini oxirida o'zi so'zlari bilan xulosalab umumlashtirib bersa, tayyorlov guruhida esa bolalarimizni o'zi matematika mashg'ulotlarini yakunida oxirida xulosalab umumlashtirib o'z so'zlari bilan demak ular уже tushunchalarini, nimalar o'rganganimizni, mashg'ulot oxirida qanday tushunchalarga ega bo'lganligimiz haqida o'zining umumiy fikrlarini aytishi kerak ekan.